Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz, barchangizga xayrli kech. Mashhura onajonimizni elik muborak yoshlari bilan farzandlari Olimjon, kelinlari Dildora, Behruzjon, Gulnura, nevaralari nomidan chin qalbimizdan tabrik va muborak yetkazamiz, xursand qilamiz. Ko'ngillaringizni ko'taramiz, albatta. Titroq basar tanamni, Robbim ayla ehtiyot, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Onajonim, onamman, mehribonim, jonimman. Onajonim, onamman, mehribonim, jonimman. Otamning ko'ngil pardog'i, onajonim. Otamning suyukli yori, jannat ko'sham onam mani. Odamni jonini ayla omon, xasta qilma onamni. Keltirdilar dunyoga, ko'rdi qancha alamni. Chidadilar sinovga, xasta qilma onamni. Dil yarim bilasanlik.
سیرونی آمین در حسس بچیم حد بداری جای آلیم با محکمه توش که گرفت Ruhsat verirseniz fazlalığınız namıdan iki mısra şiirimiz var. Ruhsat verirsin mi? Merhaba. Başım koyayım bugün hakip oyingiz ge. Kalbim tola mihir daryo soyingiz ge. Mihribonim tanha gine ciyona ciyona. Boringiz ge şükür ona. Boringiz ge. Ne ki borsa hımmasıdan kımmatamsız. Pok imonim, yorug' yuzim himmatim siz. Dunyolardan oqtobim olgan jannatim siz. Boringizga shukr ona, boringizga. Farishtalar o'tib o'ng'i so'lingizdan. Ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aydanay men bolam degan tilingizdan. Boringizga shukr ona, boringizga. Baxtim sizsiz. Ne qilay men xumolarni? Rostligim siz yuzi qursun riyolarni. Allangizga alishmasman dunyolarni. Boringizga shukr ona, boringizga. Or qilaman qilgan hamma xatoyimdan. Ko'nglingizga nogoh bergan jafoyimdan. Umringizni so'ray qodir xudoyimdan. Boringizga shukr ona, boringizga. Doim baxtimizga onajonlarimiz sog'-salomat bo'lib yurishsin. Onajon, Muraz, Azmoni, onajon shuni tabrik etmoqchiman. Sog'liqda, salomat berdi. Mana xayrli soy xursand deb farzandga to'g'ri kitob qo'yib Qur'on dinomga eng aziz kitob qo'yib, mana o'qoy zamzamashki, shunga Adaka kesin ilohim hanemin kitapaya kondu Fazlandatına doğu kagadip Asafar biyonu gül kudoshan Azin ham ziyotlarka tabrikken nasip kunar İlohim Mence davranda tovabu boşni Mahtubu ona canamaya ruhashan çoğutsa Onda gidin muraşanı Mana yun Fazlandatın oddayı boşan Allahi mehriban Ona can rızırız Bozya gul kodakça Mana davranda hama modar huy aziz işte Hama şun vakti Fazlandatın bu soğuk gelden Yakan ta ona canamaya Açaşmışan Mana khir Aşk nabukta. Fakat Resul Kursan'ın aşkı şey olduğu için var. Merhaba hocam, bana bir kitap koyar, kabul edin. Az önce fazla anlatın. Anayın ödem bazda annesi oyu gibi namaz ha? O zaman şöyle kılıp bitti tabrikler koyarlar. Merhaba. Цветной бумаги вырежу кружочки, из него я сделаю аленький цветочек, а Машке подарю и скажу я, а Машке, я тебя люблю. Здравствуйте, дорогие гости, я сегодня поздравляю Амашку с днем рождения. И мама, и папа, вся наша семья поздравляет Амашку с днем рождения. Farzalaringiz oldida shirinlik o'qiganmiz, mana shunday shirinliklardek hayotingiz ham shirin bo'lishini tilakdoshimiz. Birgalikda niyat qilib, sehrli shamchalarni o'chiramiz, birgalikda tabriklaymiz. Qarang.
не сотворила се но не починуре. Шах на нам порастани ден на возе. Куча поразна бой ден не шире созе. Ona jönlerimiz doyum baxtımızga sog salomat bo'lib yurishsin. Ona nurki hayot bor. Bejizga jannat onalar oyog'ida deb aytishmaydi. Ona jonlarimizni duolari bizni har qanday balo qazolardan asraydi. Kelingi ona jonimizga navbatni beramiz. O'zlari chiroyli qilib farzandlarini duo qilib qo'ysinlar. Marhamat ona jon. Bugun albatta quvonchlik ham quvonchliklarga shoh-shoh qo'shiqlar, raqslar yarashadi. Onajonimizni barcha yaqinlarini davriga yaqinroq taklif qilamiz. Marhamat, navbat raqsiga.
من معشر آیم یکتی خواهرم چونکی بیم برادگی اما مادر ما زحمت کشته مادر ما زحمت کشته از خانه خودم به خانه دیگر برآوردگی ما هم چونکی همچنین همیشه من منظر آی خواهرش من این کلانه هم مشون من هم جیانم هم خواهرم اینا اکوان چی بودنی هستم هر دفعه میگیم البته گذشته که مادر را جایکشون جنت شد خواهرم هم مادری من همین خواهری کلان هم مطلب هایتی جایکشون جنت شد هایتی من ماندگی مراشان هم من فرزند و نبیرد و باشد بیایید هر دفعه من چهار مصره سرود بخوندم
بیاید همه روز یک سوری استادانه از سرش تا آخرش سه بند خونده میخونیم با موقعی طلبی برادر و اکا اگر رخصتیتون اگر مرحمت سلام کشتون خوش روز مادرم دلسوز مادرم گنجی یگانیم خورشید خواهرم گنجی یگانیم خورشید خواهرم چون دست آرزو دستی تو در سرم وقتی بلندی من وقتی تو مادرم خوش روز مادرم دلسوز مادرم گنجی یگانیم خورشید خواهرم گنجی یگانیم خورشید خواهرم ای دختری زمین ای مادری جهان تا زندگی هستی تو مادرم ای دختری زمین ای مادری جهان تا هست زندگی هستی تو جاودان خوش روز مادرم دلسوز مادرم گنجی یگانیم خورشید خواهرم گنجی یگانیم خورشید خواهرم خوش روز مادرم دلسوز مادرم خوش روز مادرم دلسوزم مادر جان آنجان بازیاب ها مبارک شد سال گرده سلامت گرده الهی امی علیم جان آمدن از این هم زیادتر که تبریکن خواهش آمد نصیب کنن مرزا رس همه مادرهای مهربان بم بارک شد همه تان سلامت داشتن رسای نزده دن نصیب کنن با ما